Nega ba'zi odamlar doim boshqalardan kamchilik qidiradi? Psixologiyada shunaqa tushuncha bor. Insonning ichki dunyosi qanaqa bo'lsa, dunyoni ham xuddi shunaqa qilib ko'radi. Ba'zi odamlar qayerga bormasin, kim bilan gaplashmasin, avvalo ularning xatosini ko'radi. Kimnidir gapidan avvalo uni kamchiligini topadi. Kimnidir ishini tanqid qiladi. Kimnidir muvaffaqiyatidan ham salbiy ma'no izlaydi. Go'yo uning miyasi avtomatik ravishda faqat kamchiliklarni qidirishga dasturlashgandek. Bu har doim ham yomon niyat belgisi emas. Ko'pincha bunday insonning ichki dunyosida o'zi bilan hal qilinmagan ziddiyatlari bo'ladi. U o'zidan qoniqmaydi, o'zini doim boshqalar bilan solishtiradi yoki ichida kuchli ichki tanqidchi bilan yashaydi. Natijada u o'ziga qanday munosabatda bo'lsa, atrofdagilarga ham shunday munosabatda bo'la boshlaydi. Psixologiyada bu proyeksiya deb ataladi. Bilasizmi, inson ba'zan o'zida qabul qilishi qiyin bo'lgan hissiyotlarini yoki kamchiliklarini anglamagan holda boshqalarda ko'ra boshlaydi. Biroq har bir tanqidni proyeksiya deb baholab bo'lmaydi. Buning sabablari turlicha bo'lishi mumkin. Ichki xotirjam inson esa boshqalarning kamchiliklaridan ko'ra ularning insoniyligini ko'ra oladi. Chunki qalbida tinchlik bo'lgan insonning diqqati hukm chiqarishga emas, tushunishga qaratiladi. Eng muhim haqiqat shundaki, siz boshqalarda eng ko'p nimani ko'rsangiz, ba'zan bu sizning ichki dunyoyingiz haqida ham muhim ma'lumot belgisi bo'lishi mumkin. Shuning uchun boshqalarni tahlil qilishdan oldin o'z ichki ovozingizni tinglashni o'rganing. Agar siz ham ichki bloklar, oilaviy dasturlar, hayotingizda takrorlanayotgan psixologik ssenariylarni, ildizini chuqur anglashni istasangiz, u holda shajarashunoslik prof kursida biz bularni bosqichma-bosqich o'rgatamiz. Marhamat, kursga keling.